Hammanın aynı kısa kızların asabı getirdikten aktrisiz. Sizin mama gelin. Kaleksiz. Hasta çizgiler mi? Kaleksiz. Doğru sana yutuyorum. Bekti boyayan uyuz kubu. Lekin ben hata günah iş kımıyma onunla. Yok. Yemek iş bu günah maz. Açıl şeyimizin. Şarak. Şarak. Açıl saçı bu. Mane hoşum. Mane kiyinişim. Yo. Diskotekaga boraman, o'yin kulga qilaman. Turmush o'rtog'i yo'q deganlarni o'zini turmush o'rtog'i yo'q. Boshimni yudim hali quritishga ulgurganim yo'q. O'zingizning. O'z hijob kirish niyati bormi? Yo'q, yo'q. Hozir yo'q-a? Hech qachon. Ichidan alamidan chiqib ketib shunaqa yozishadimi deb o'ylayman. Yana bilmadim. Oshxona romantik oshxona для влюблённых. Mana mana bu eshigimni sindirib qo'yishdi. Eshigimni bu yerda mana nima bor ekan? Shvabra bor ekan. Biospalniy shunda? Biospalniyda. Bunda demiş mi? O'qildi. Ha, o'qildi mi? Nilufar opa, kutingizni qisayim, sen mandarin yutib olishimiz kerak, dedi. Endi gapni ayta olmayman hozir. Haqidami? Xudo kesib tashlasin buni. Aylanib ketdik, kofe ichmaymiz. Sochi o'zinikimi, onasi Yulduz Hamidovami, erga tekkanmi, eri bormi? Bir tomoni ochiq bo'ladi, yo orqasi, yo oldi, yo yon tomoni ochiq bo'ladi. Hamma yonini yopib tashlasam, bo'g'ilib qolaman. Qo'poldiroq o'zim ham hozir ko'rib qoldim. YouTube'dan kelgan savollar-da bu. Bemalol. Qon qilinadi, vinolarni ichish mumkin. No, ito uni ham xo'jayinim bilan uyda ichaman. Yarashmaydi chunki. Sizlarga ham tavsiya qilaman. San'atdan qachon ketmoqchisiz? Keyingi savolni berardim-u, lekin siz qani, yur. Ketdik. Uy kaltini bu yoqqa cho'zing. Padarga qaling, meni nomiga o'tkazing. Biz qilishimiz kerak. Bu Lazizaga shu uyni sovg'a qilaman. Ketdik. Barcha-barchaga salom. Biz bugun ham bir san'atkorimizning uyiga tashrif buyurdik. Hammani, ayniqsa qizlarni asabiga tiyotgan aktrisa kim ekan deb qiziqayotgan bo'lsangiz, biz bilan yuring. Men hozir so'qotib qoldim, chunki yomg'ir sovuq bo'lishiga qaramasdan biz ularni izlab keldik. Qani, kiramiz. Hoy, eshikni ochib qo'yibdilar, men kelsam. Keling. Nasib bo'lsa, quruq uy-ku, bu yerda chiqim yo'q. Nasib bo'lsa, chiqim yo'q-ku. Zalda chaqirishdimi? A, butdan kirladimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? But Bruno yoman. But. Ha? Sizlar qo'shnilar. A, yo'g'i. Bu o'sha koridor. Shuni gapirishadi. Ostonada so'rash mumkinmas? Erim qilmaydi o'rtada. Qalaysiz? Siz mana kelin. Qalaysiz? Hozir chizgila men. Qani kirinchi? Voy, yudomaysiz ukam-ku. Ha, rahmat. O'zingiz qalaysiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Siz bizdan taqqa taklif qildingiz, ha? Bu kim uyi? Bu yana bitta. Bektirgan uyingizmi? Yo, bu qirralarimdan biri. Men dizayn bilan ishlayman, uyi dizaynlari bilan. Bu uy bugun masalaga dizaynimni ko'rsatmoqchiman. Qilgan remontdagi dizaynlarni o'zimmi, vkusimmi, didimmi, uylarni qanaqa shunga qiziqaman deb. Xullas. Stroyka. To'g'ri sana aytdim, bekitib qo'ygan uyingiz-ku bu. Kimdan bekitaman? Bilmadim endi. Hech kim balki o'rtoq o'rtog'ingiz bilan kelarsiz. Qizlar bilan bekitaman. Yo, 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 unaqa bekitadigan hech kimdan hech narsani bekitmayman. Ochiqchasiga o'zim xohlaganimni qilaman. Men kimdandir nimanidir bekitib, bir nima. Agar xato yo gunoh ish qilsa odam bekitadi, lekin men xato gunoh ish qilmayman umuman. Xohlaganda yashayman. Bu gunoh emas. Nega? Endi hamma uyga bekitib gunoh emas-ku, to'g'rimi? Prosta endi ko'z degan narsa bor, xalqqa e'tibori, nazar degan narsa bor, hasad degan narsa bor, anu ko'z tegish degan narsa bor. Bunga ishonaman, lekin bu uy masalasida men prosta dizayn bilan shug'ullanaman. Ha, chiroyli. Xullas, men bu gaplarga ishonmadim. Bu ikkinchi uylari, bekitib qo'ygan uylari. Uchastkalarga olib borgilari kelmadi, chunki uyni titib tashlaydi, qo'rqdilar. O'tgan safar titib tashlaganda, mayli bu safar sizni birinchi bo'lib savollardan oldin xursand qilish niyatim bor. Sizga Atmi kompaniyasidan Nargiz opam zo'r narsa yubordilar. Buni ochib ko'rishingiz mumkin. Nima ekan bu? Bilasizmi, hech kimga podarka jo'natmayaptilar oxirgi payt. Nilufar opani ketyapmisan? Voy, men Nilufarni yaxshi ko'raman. To'yda tanishib qolgandim, telefon hisob ko'tarmadi dedilar. Ochishga yordam bering. Men shoshib boshim, mana laklarda ham uchib ketyapti. Sochlarim ham ho'l qurilmagan yugur-yugurlarim bilan. Uzun soch deb tanidi hamma bizni qizlarimiz. Uzun uzun bo'lib turibdi. Mana sizlar qalaysiz, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yo'q, hol boshimni yuvmagan, yuvganman to'yiz, boshimni yuvgan. Yo'q, yo'q, xuni xuni bo'lib turadi. Mundoq qolib, o'tkazib ham qoldi, chiroyli. Yo'q, to'xtang, sochingizni ko'rsating. Men podarkani tezroq ochaylik, ko'raylik. Va, nima ekan bu? Oh.
Ochilishi ham zif. Shiraq, shiraq. Bular ampula, mana qarang. Ampula. Ampula, mana ko'rsatib kerak yuzga. Qanaqa ampula? Ha, yuzga turadi, yuz qotadi. Koreyski juda ham qimmat. Mana qanaqa ishlatilishi hozirgan. 1 2 Buni o'zim bemalol qilaman. Ukolni qo'llasiz, hech narsasi, unaqa narsa emas. Mana bomda tiqib olasiz, shu nomer bo'yicha ishlatasiz. Tiqib olaman. Ha, mana. Keyin ishlataman. Ha, masalan, yuz yuvasiz, kechqurun 1-chi etap, 5-imdan keyinchi, 3-chi, 4-chi. A, buni o'zi qatta yozilgan ekan. Buni anaqasi bormi? 0 1 2 3. Mana yozilgan. Okay, okay, good. Very good. Nargizga rahmat. Nargizichga rahmat. Katta sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ilohim ishlaringiz rivojini bersin. Har doim mana shunaqa atomli narsalarda, atomli ijodlarda qilib yurish nasib etsin sizga deymiz. Siz bilan dushanba kuni kelishgandik. Intervyu o'shanda sizga qulupnaylar, bananlar, shokoladlar, aldoqchi siz olib kelmadingiz, ha? Olib kelmadingiz. Lekin siz atmay qilgansiz chu? Bu yemez miyim böyle? O adam hapı böyle zekas kıyandı. Ama öyle. Nasıl kıyandı? Kop gittik siz siz. Nasıl? Bana siz bilen bir giyme akçıydım şu an. Nasıl kıyandı? Uçuk oldun kamera. Yok. Anket attın mı? Zato, ben sizlere Sumaliye'ni alıp koydum. Sumaliye kan etkince? Sumaliye'ni de tuttum. Moşine'de tuttum. Neyse bir lagi alıp koydum, sizlere alıp koydum. Saat 5'te kalk gitmek istiyorsunuz? 5'te Xorazm'a gitmek istiyorum. Xorazm'da siyomkamızda da yugurup uçup yürümüzü hamma yada. Serialı siyomkası. Yaxşı rol da mı? No, da, yaxşı. Normal, icabi. Kanaka mı? Sterva. Jobis terva. Oldin faqat yaxshi rollarda chiqardi. Muloyim, uzun sochli kelin bo'lib. Nimaga hozir yomon rollarda chiqasiz? Mana qarang, gap yomon yaxshi rolda emas. Aktrisa любой rolni o'ynash kerak. Salbiy, ijobiy farqi yo'q. Negativ, pozitiv, yaxshi, yomon. Misol uchun bir xilla o'ziga shunaqa farishta rolni tanla oladi-da, o'zini farishta ko'rsatadi. Nimaga siz aynan farishta rolni tanlamaysiz? Mana aktrisaman, mana любой rolni o'ynayman. Hozir ham farishtani ham o'ynayapman, yaxshi ham yomonni o'ynayapman. Aktrisasi qanday bunaqa o'n bosh berolasizmi? Bir odammi? Hozirmi? Uni o'zini sahnasi bor, uni o'zini formasi bor. Hozir unaqa formada emasman, bu bir. Ha, o'sha sahnada, formada, no, men endi kaskadyor emasman, trukach emasman, lekin imkon qadar rosa yaxshi ko'raman o'shunaqa azartli rollarni. Eshitishimga qaraganda sirkda ham ishlagan ekansiz. Yo'q, sirkda. Uchadiganlar bor, shunaqa tushib yurgan ekansiz. Yo'q. Qizim lekin o'shunaqada uchib yuradiganlarda anaqa qiladi, o'qiydi, eplaydi, akrobatikadan, ana dorlarda o'shanga. Lekin qiziqishga qiziqaman, lekin jon-jon derdim, rejissyorlardan ham iltimos qilardim, agar o'shunaqa ikkinchi etajdan sakrashlar yoki botqoqlarda ana loylada yiqilib tushib, hamma yog'i xullaschi harakat. Harakatli rol bo'lsa-chi, men atkaz qilmayman. Kiyim, piyim, makiyaj, yuz, voy, o'tim o'ladi, butim o'ladi deb o'tirmayman, jon deb rol o'ynab berardim. Mana hozir biz nechinchi etajdamiz? К сожалению, не так. 4-chi etajdan sakray olmayman, aytib qo'y. Hozir bildim, Aziza, nima demoqchiliklarini? Sakrayman, men o'zlari sakrayman deb. Men sizni 4-chi etaj. O'lishingizni xolamayman, deb. Ha, 4-chi etajdan faqat otib yorishim mumkin kimdir, o'zim sakramayman. 2-chi etajdan sakrashim mumkin. Men shunchalik bag'ris toshma. Men sizni juda ham yaxshi ayol deb o'ylagandim. Qalbingiz yumshoqqina, yuragingiz mehrga to'lib qo'yadi. Hozir zamon uni ko'tarmaydi. Nimaga? Yaxshiga yaxshi, yomonga yomonman. Ha, yo'q, yaxshiga yomonman. Lekin sizni hech qachon otvormayman. Siz menga kerak. Shuma hayron bo'lman, otvorasiz, yuragim chiqib ketdi. Men bitta mana o'sha Tailand shotida meni qutqarishga. Xullas, qalay dizaynim yoqdimi men qilgan remont? Zo'r. Pardalagacha da men bu anaqalari bo'li qilib ranglarini kontrast nima deyiladi ranglarini o'zgartirganda svetli temni i balkon masalan balkon yo'ku no sahnacha qilganmiz biz mundaqa sahna qilib turib mana bu sahnachada yo'q tipa balkonni ochiq qilib bemalol mana prirodaga daraxtlar o'sgani uchun mana bu o'tiradigan kofe ichib bemalol da o'tirib ro'zamisiz Men yo'q, roza emasman. Roza emasmi? Yo'q, roza tutmadim. Bugun lekin sizlar roza tutibsizlar. Roza tutmaganingizda ovqatlanardik. Mayli iftorlik bor-ku. Iftorlik bor, iftorlikda ketaman u. Iftorlik bilan chiqib ketsangiz, o'zingiz ham bo'ldi gap bo'lsa. Bab kafega bormoqchi edingiz, to'g'rimi? Ha, bormoqchi. Nech pulga rashid qildingiz? Yo'q, men unaqa nima, nech pulga rashid, ovqat masalasida unaqa hisob kitob qilib o'tirmayman. Bo'ldi, unda biz nech pul bizga ketadi? Bir 3-4 million ketadimi? Yo'q, aja 3-4 million emas, million ketadi. Yo'q. Ovqatlanishimiz o'ziga. Kechirligimiz bor. Keyin ichimlik bor. Ha, keyin napitkalar tarxullachamiz. Yaxshi, malajiz. Bo'ladimi? Bo'ladi. Figurachi. Farqi yo'q. Ketaveradimi, osh qozonga hammasi ketaveradimi? Yo'q, figura endi bitta men yemayman-ku, mana erkaklarimiz bor, ular figura o'ylashmaydi-ku. Men nom yeb qo'yaman, ularga o'xshadi. Voy siz
Erizni o'ylayapsiz. Erim, operatorimiz, montajchimiz. Qanaqa ayol, mana mehri daryo ayol, mana Alaziza. Shunda mehrlarim mana turmush o'rtog'imga juda ham cheksiz. Ko'stemasin, ko'stemasin. Ilohim qo'sha qaringlar baxtli bo'linglar. Ilohim aytganingiz kelsin. Savollarga o'tamiz endi. Davayti, xohlasangiz bu yerda, xohlasangiz bu yerda. Ozgina bu yerda, ozgina bu yerda. Xullas. Operatorimizga qulaymi? Ha, qulay. Okay. Xullas. Esizde bo'lsa uchastkangizga boramiz ham, yo dedingiz. Nimaga desam, turmush o'rtog'im ruxsat bermayapti dedingiz, to'g'rimi? Aha. Lekin bugun salonga bordim. Qizlar qayerga ketyapsiz ishda? Nilufar opa oldilar, desam, qaysi? Usmonovmi? Yo'q, Nilufar Hamidova, aktrisa, desam, sochi uzun aktrisam, ha, desam, oldin ochib bergan aktrisami dedi. Ha, dedim. Endi men qo'pol qilib aytmadim, yo'q qilib aytdim. Keyin erlar ruxsat bermasam, erlari bormi, ha, desam, erlari yo'q-ku dedi. Keyin erlar bor ekan desam, o'zim ko'rdim, sumalik borgan tanishtiruvdilar, desam, erlari bo'lsa, nimaga siz to'yingizda orqasi to'yingizda orqangizda gul shimanib turdilar? Yana erga tegilar keldimi dedi. Voy, bu 3-ta 4-ta gap bo'lib ketdi hozir. Ya'ni 3-ta 4-ta savol bitta gapni o'zida. Mana eriz bo'lib turib, nimaga siz gul ishamoqchi bo'ldingiz? Yo'q, endi qarang, bu prikol. Prikol degan narsani tushunish kerak. Gul ushamoqchi bo'lgan paytda bizda Nasibulla bilan kelishib, gul ushab, uni anaqaga beramiz, Anjelikaga beramiz degan. Shimani ko'ylaysiz siz? Ushayman deganimda birinchi qatorga turib olardim, men lekin oxirida turdim. Sezgan bo'lsangiz, qizlarga xalaqit bermadim. Birinchi orqamni ko'rdim, shunda oldim turib. Da. Xohlasiz, sizlaringiz bor, qochasiz dedim, sizdan urushdim. Men aytdim, Laziza uzora oting dedim, tegish uchun, menga ham gul tegish uchun dedim. Bu endi prikol. Odamlar yumor, prikol, keyin hazilli seriozniga olishadi bir xilla ba'zilar. Shu tushunmaydi. Endi har bitta odamni gapiga qarab turib men ish tutmayman. Shu bu prikol qilganmiz, u gulni tutib biz nasib balo bilan xabarlari bor tutamiz deb Anjelikaga beramiz. Chunki Anjelikadan qutulmoqchi bo'ldingizmi? Anjelika o'zi niyat qilgan ekan, mana intervyularida ham aytgan turmushga chiqish masalasi. Shunaqa deysiz-ku, lekin hozir men ostonada so'rash bo'lmaydi deb aytdingiz, to'g'rimi? Mana qarsa ishonmadim. Lekin gul ilgan qiz ham erga tepib ketadi degan emas-ku? Yo'q, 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 bo'lmagan. Bu bo'lmagan gap. Yo'q, bu bo'lmagan gap. Bu просто o'yin kulgi to'yda ha-ha, hi-hi, o'yin kulgi. Da, это прикол, это просто. Kayfiyat ko'tarish uchun kerak bo'lsa o'zim ham turib ilib olishim ham mumkin edi. Erga tepib ketamiz lekin. Hozir o'zingiz aytib turibsiz. Erga bu erga gulni tutsa erga tegish degan gap emas bu. Bu hammasi peshona taqdirdan. Insonni o'ziga bog'liq baribir. Inson tezroq harakat qilsa taqdirida yozilgan bo'lsa, o'sha vaqtda soati bilan bo'ladi bu bir. Ikkinchidan, hovlida yo'q deganimi bo'yicha yaqindagina sevimli kanalidan Zarnigor degan qizimiz syomka qilib ketdi. Telekanal-ku bu, bizaniki YouTube kanal. U YouTube-ga ham chiqadi-da. Bir xil bo'lib qolmasin dedim. Bir xil bo'lsa, yaxshi, ikkinchi yuzga chaqiribman deb. Odamlar одно и то же ko'rsa, ey, buni ko'rganmiz ayu deydi. Keyin undan oldin siz ham olgan edingiz-ku, ko'rsatuv. Sochimiz zoom payt edi. Da, o'shanda syomka qilinganida uy уже 2-3 marta uyimiz syomka qilindi. 3-chidan nima edi yana? Nima savol edi yana? Shu gapni o'zida oldi ochuv, oldi ochuv, o'shanga urushmaydi deshibdi. Uyga taklif qilma, ruxsat bermaguncha ochib yurganga urushmaydimi deshibdi? Yo'q, uyga ruxsat bermaslik emas, uy olingani uchun. Ha, siz bahona qildingiz, erim ruxsat bermayapti. Erim ruxsat bermadi deb qo'ya qoldim. Uy olingani uchun qiziqarli bo'lmaydi. Erim ham narsa ruxsat beradi derdingiz. Uchinchidan ochuv sochuv bu mani xohishim, mani kiyinishim. Men birovga borib, sen bunaqa kiyinmasan, sen yopiq kiyinmasan, sen ochuq kiyinmasan demayman. Hayotda ham demayman, gapirmayman. Uni ishi bor. Sen uyimga kelgansan deyapsiz mana. Ishingiz bo'yaptiku men bilan. Yo'q, sizni kiyimingizni gapirayotganim yo'q. Kelishimmi? Ishingiz bo'yaptiku. Bu masala bo'yicha просто не интересно bo'ladi. Menga agar interesni bo'lsa, qiziqarli bo'lsa, biror bir yangilik bo'lsa bo'ladi. Lekin bu yerda одно и то же-da. Но kiyim borasida, yashash tarzi borasida, nima yeyishi, nima ichishi, kim bilan yotib turishi, meni farqi yo'q boshqalar bilan. Xuddi shunaqa men bilan ham ishi bo'lmasligini xohlardim-u, lekin unaqa bo'lmaydi, chunki bizani odamlar baribir ba'zilari deb aytaman, ko'layveradi, ishi, hayot qizig'i, o'zini hayotini tashab qo'yadi-da. To'g'ri. Nilufar hayoti nima bo'ladi deb ko'lab o'tiraveradi. Lekin tan olish kerak, esingizda bo'lsa, biz birinchi marta intervyu qilgan paytimiz siz hali hech qayerga chiqmayotgandingiz. Shu-shula qilib, to'g'rimi, Instagramda faqat ko'rinadi. Boshlayotdim. Endi boshlayotdim. Endi ham oddiy narsalar qo'yotdim, lekin bizning intervyumizdan keyin portallab ketdi. Bu yerda Nasibulla aka sizga TikTokda yordam berdi. Aynan shu inson sizni yo'ldan urdi.
Yo'q. Nasib Alloh aka? Yo'q, yo'q. Zo'rgatgansiz, Nilfara opamga qashnaqa yurishi. Siz zo'rgatgansiz. Mashinani kiyining, mashinani likkinlang, oldingizni ochib o'rgatgan bilan? Yo'q. Javob bersinlar, Nasib Alloh aka, xalq oldida. Men azaldan meni taniganlar, meni bilganlar, men bilan piyar bo'ladi, piyar bo'ladi. Yo'q, oldindan bilardi qanaqa kiyinib yurishimni. Birinchi intervyu olganingizda men sizga aytganman. Ochiq sochib, men sizdiz-ku, yopiq edi. Yo'q, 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 yo'q. Kuz payti edi, de, sovuq payti edi. Esingizdami, o'sha joyini qo'ysangiz bo'ladi. Birinchi intervyu berganingizda siz aytgansiz. Men aytganman. Ochiq sochib kiyinaman, diskotekaga boraman, o'yin kulgi qilaman. Ko'rmayman-ku. Yo'q. Chunki diskoteka o'zi yo'q dedi. Yo'q, bor. Diskoteka nega ertalabgacha ishlaydigan diskotekalar bor. Prosta menda ko'rmayapman, vaqtim yo'q hozir. Syomkalar bilan yugurib-yugurib yo'q ekan, mana ko'rdingiz? Bu yomon emas, Lazizan. Yomon emas, to'g'ri. Bu yomon emas. Diskotekaga borguncha undan ko'ra ovqat qiling bizga mundoq, bizga mehmon qiling. Uni ham qilamiz, ro'za ekansiz. Pastayan aytasiz, ovqat qilib chaqiramaysiz, lekin aldaysiz meni. Yo'q, aldayotganim yo'q. Vaqtimizga to'g'ri kelmaydi. Men sizni chaqirdim, nega kelmadingiz? Qachon chaqirdingiz? Siz o'zingiz nega kelmadingiz? Qachon chaqirdingiz? Oy, Sumaligami? U Sumali boshqa, uyingizga mehmon qilib taklif qilganingiz boshqa. Mehmonga ham kelavering, darvozam pastayan ochiq siz uchun. Men mana shunaqa savol uchun tayyorlab qo'ydim. Kelgansiz, men boraman. Diskotekaga bormasdan meni kutib oling. Rosa qorningiz ochib qopti. Yo'q, bilasiz o'zi. Men o'z ovqatni yaxshi ko'radigan insonman. Yo'q, u masalada men mehmon kutishni yaxshi ko'raman. Har doim eshigim ochiq mehmonlarga. Lekin biz kamera. Yo'q, farqi yo'q kamera bilan, biz kamera bilan. Prosta kamera bilan prosta interesni joylarni, yangiliklarni ko'rsatishimiz kerak. Eski narsa qiziqmasdingiz. Eski narsa qiziqmas. Tushunarli. Ko'ringchi, yana nimalar bor ekan. Shunaqa. Atak turmush o'rtog'im ko'p narsaga ruxsat beradilar. Turmush o'rtog'im cho'tki, turmush o'rtog'im bor. Turmush o'rtog'i yo'q deganlarni o'zini turmush o'rtog'i yo'q. Afsuski, shuning uchun ular shunaqa deb o'ylashadi. Sochingiz siz bo'lardi, Nilfara. Qo'l sochim mana. Men bugun o'zi bugun ham syomka qilmaymiz deyotgandik. Esingizdami? Siz kecha qilmaymiz. Boshimni yudim, hali quritishga ulgurganim yo'q. Sochingizni ko'rsa rostdan borligiga-da. Bir qarang, qanaqa chiroyli. Ishonsangiz turibdi, to'g'rimi? Etik qadrim chiroyli chiqadi. Yo'q. Shundan o'zingizni chiroyli go'zallikni. Yo'q. Nega? Ukladka qilinmagan, chunki ukladka qilinsa chiroyli turibdi, jadi bor-ku. Ha. Aytgan, ne jadi bo'ldi siz? U stil, biz Jennifer Lopez makiyajini qildik. Jazini, jazini. Makiyaj emas, ku jadi makiyaj-ku. Jazini bo'lib o'rab olgansiz. U jazini. O'z hijob kirish niyati bormi? Yo'q, yo'q. Hozir yo'q-a? Hech qachon. Nega? Chunki meni stilim shunaqa, kiyinishim shunaqa, imoni ko'ynimda bor. Hijobga kirganlarni ham men ular o'shunaqa qildi demayman. U ularni tanlovi. Meni tanlovim bunaqa yurish. Men hijobga kirmayman. Kirmaysiz-a? Yo'q. Turkiyaga borib keldingiz yaqinda. Kecha telefon o'tgan kuni telefon qilganimda aytdingiz, men Turkiyaga borib keldim dedingiz. Nima bordingiz Turkiyaga kinoga? Turkiyaga syomkaga, serialga. Keyin hamma meni tanqid qiladi, lekin hamma yoqqa taklif qiladi deyish, to'g'rimi? Dedingiz. Da, bilasizmi nima? Что интересно? Вот faqat kommentlarda, kommentlarda men anaqani ko'ryapman. Negativ. A tak hayotda chiqqanimda hamma o'sha holat. O'sha yaxshi kutib olish. Hozir trendga chiqdim deb aytasizmi? O'sha anaqa mehr bilan kutib olishadi, kulib kutib olishadi, rasmlarga tushishadi, lekin faqat internetda negativ faqat o'qilganda o'shani yozishadi. Balki deb o'ylayman, balki shu qanaqa desam bo'lar ekan, anu ichidan alamidan chiqib ketib shunaqa yozishadimi deb o'ylayman. Yana bilmadim, nimaga kimlar yozishadi. Вот. И trendga chiqib ketdim qanaqasiga? Siz trendga chiqdingiz-a? Hamma trendtasiz, trendtasiz, trendtasiz deb reklamaga, tadbirga. Qanaqa reklama taklif qilishdi? Har xil reklamalar. Endi bor atkaz qilganlarim ham bor. Uzr, xo'p, telefonim. Trendga chiqqan ekan reklamalar, syomkalar, seriallar ko'payib ketdi, juda ham ko'payib ketdi. И haqiqatan ko'paydimi? Allohga behisob shukr, oldindan bo'lgan, hozir ham undan anaqa qilmaymiz, hammani rizq nasibasi bilan. Syomkalar даже shunaqaki chet el kinematografiyasiga ham уже taklif qilishni boshladi. Endi qanaqasiga? Prosta sinema Turkiyada, u ham syomkalarda qatnashib yuribdi. Через, да, через internet orqali ko'rsatganda и o'sha internet tarmog'idagi chiqishlarim ma'qul kelgan va chaqirishgan. Men boshidan aytaman, chet elga masalan Rossiyami, Amerikami, Turkiyami, Hindistonmi sразу bosh rolga bizani mamlakatdan hech qachon chaqirmaydi. Bu qo'rqmasdan aytolaman. Bosh rolga emas. Kimlardir, "Voy, meni bosh rolga chaqirishdi, bu fake."
Man çağırdı. Man Amerika'ya taklif qilishdi. Shakira o'zi chaqirdi, klipimga chiqib bergan dedi. Men aytdim, keyin kelaman deb. Erim biroqda qolsa. Qolsan ketamiz. Da. No. Hozir kulyaptilar. Massovkalarga chaqirishadi. Glavniy rolga chaqirishdi. Вообще супер. Massovkalarga chaqirishadi i ikkinchi darajali anaqa rolga chaqirishligi mumkin. Mumkin. Hali chaqirsa va? Da, hali chaqirsa. No, menda shunaqa bo'lib qoldiki, davomiy ya'ni jirni rol, osha ikkinchi darajali rolga chaqirishdi i o'shanda ham yaxshigina og'irligi bor, osha rolning og'irligi bor. Ya'ni yana yozda yana ketaman Turkiyaga. Nimaga? Kinoga, syomkaga, osha serialni davomi. Hozir birinchi sezon olindi, endi ikkinchi sezon. Turklarni o'zi chaqirib, osha serial oldinda pul berishadi? Etadi. Da, договор qilingan birinchi sezonnikini olib bo'ldim, ikkinchi sezonniki. Etmiyman bu sır. Pul var mı yani? Hani kredici. Aha bu aşkhane. Aşkhane'nin dizaynı üstü geldi. Aşkhane'nin dizaynı. Svet yok mu? Tipe çeng bu masli uçun var. Svet. Ne, rengi svet? Svet, svet harikli renk kılengen. Aksı bu arada. Fakat anan yotamak duyuyen. Bu miske deka maske bu aşkhane. Aklı şükür. Aşkhane, romantiçki aşkhane. Dile vlublionlik. Romantiçki o. İki de adam bile uçun. İki de adam. Bir adı etoman yok. Hiç kim durmuyordu. Boş xaladinliklerimiz. Okat bakat ap geliş kere babır. Okat aynı bakala dedi. Bir adı hiç kim durmuyordu de. İ kuhnyanı tepe geçe kılengen. Tepe çeng peng bu masli uçun. Tepe yem stobi narsalar qo'yilishi uchun. Polnosyu kuhnya. Demak, aktrisalar tashqari dizaynerlar ham qilasiz. Juda ham yaxshi ko'raman. Necha pul topasiz bu sohada? Mablag' masalasida men hech kimga hech narsa deya olmayman. Nega? Misol uchun klient kelib qilib bergansa, tekin qilib bermaysiz-ku. Endi u joyiga qarab, kvadraturasiga qarab va qilingan materiallariga qarab, misol uchun aboylar anaqaniki qattiq rossiyski aboylar, hammasi smotra местный aboylar bo'lishi mumkin. O'z qildirtirasiz hammasi. Materialiga qarab turib, da, materialiga qarab. Bu yerda demak kiyimlar keladi. Bu yerda kiyimlar, da. Единственный faqat mana mana bu eshigimni sindirib qo'yishdi. Единственный bu yerda mana nima bor ekan? Швабра bor ekan. Швабра, yangi швабра qo'ymizmi yangi chuyiga? Bu bo'laveradi швабра. Bo'laveradi. Bo'laveradi швабра. Nima deysiz, bilmay qoldim. Yengi bilan eskini nima farqi bor? Ishlasa bo'ldi-da. Baba yengi-ku u. Ishlasa bo'ldi-da. I mana mana bitta ham o'zi aslida mana mana bitta yopish kerak, mana bunaqa zelin qo'yiladi. Zelin? Qatki zelin qo'yiladi. Ha, bu yoqqa mana mana hozir chiqib ketishim kerak qoldi. Ko'rsataman hozir. Mana bunaqa qilib buni mana mana shu qoqish qoldi. Mana mana bunaqa qoqib, mana. O'z qoqasmi? Mana bunaqasiga ustani chaqiramiz. Mana mana bunaqasiga ketadi. Tok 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 tok. Nimaga o'zi yaxshi-ku? Tok ketadi. Это дизайн bo'ladi, deydi. O'zi yaxshi bo'ladi. Nimasi yaxshi? Yo, bu yaxshi. Yo, zelin. Mana mana bitta o'zida zelin bo'lsa, bu dekor-da. Ha. Dekor. Butki mana mana bunda zelin bo'lsa, polnosyu. Mana mana bu anaqani ochish kerak-ku. Lekin bu sasib qolmaydi. Shunchiki. Yo'q. Bu yuviladi. Yuviladi degan. Kimsib qolmaydi. Mayli. Shu ina bu mana shu narsa qoldi. Hozir shuni shu yerga joylashtirib qilinsa, keyin xudo xolisa bu tugaydi. Bu yerni tugatasak keyin. Bu yerni tugatamiz keyin. Bu spalni ham shunda? Bu spalnida. Spalnik kichkina ekan bu yerda. Spalnida bu o'zi 2 kishilikka mo'ljallangan-da. Lekin shkaflar kichkina-da. Shkaf stroyni. Mana narsalarim sig'maydi bu yoqqa. Shkaf stroyni. Mangan stroyni. Hamma laziz emas-ku. Hop. Bir xillarni narsasi sig'adi. Kimlaringiz ko'p-ku, to'g'rimi? Mana hamma Nilufar emas-ku. Bor. Hozirgi paytda ayollarning kiyimlari ko'p bilsiz. Mana mana bu svetniki anaqadan yoqiladi mana bu yerda. Kechqurun anaqa qilish uchun nima deydi? Telefon o'ynab, kitob o'qib o'tirilganda mana shunaqa svet, svetilnik. Ha, bu svetilnik. Yangi svetilnik. Da, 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 svetilnik. Keyingi savolim, nimaga siz syomkada aktrisalar bilan urushib yuribsiz? Siz ham telekanalda mana shu taklifnoma bor edim, o'shanda urushib qoldingiz qizlar bilan. Kim bilan? Qizlar bilan, aktrisalar bilan urushibsiz. Qaysi aktrisa, men tanimayman ularni. Voy. Shukr nima deyapsiz? Endi biz tanimasmizlar, urushga urushib. Kim u? Haqiqatda aytaman. Tanimayman deme. Yo'q, haqiqatda men kimdan bekitaman? Kimdan? Ayting shu kameraga. Masalan, qizlar bilan. Ular ishini bajara olmagan, bitira olmagan. Barcha bilan urushdingizmi? U ham mehmon bo'lib kelgan ko'rsatuvga, men ham mehmon bo'lib kelganman. Men aktiv bo'lganimdan keyin hasad orqali shunaqa qilib, voy dod, biz ham mandarin yutib olaylik. Bundoq qilib o'tiring degandan keyin. Jahl chiqib ketdi, keyin barcha. Jahli chiqib ketdi, ko'ra olmaslikdan deb o'ylayman boshqa narsa. Nega bundoq qilasiz siz ham? Bundoq demaysizmi? U qildi.
Ha, o'qildim mı? O'qildim. Bas qildik bo'ladi. Men o'zim bilan o'zim boshlovchi bilan o'ynab yuribman, gaplashib. Biz boshlovchi bilan kelishib olganmiz, ko'rsatuv redaktori, rejissyor boshlovchilar bilan kelishib olganmiz. Aktiv bo'lamiz. Men mandarinni talashaman, boshlovchi menga mandarinni bermaydi, shu bu ko'rsatuv qiziqarli o'tishi uchun. Lekin o'sha yerda biz boshlovchi bilan o'ynayotgan paytimizda mana qaranglar, aziza, siz mehmonga keldingiz ko'rsatuvga. Men ham mehmonga keldim. Iyeta. Nima o'tiribsiz, noqulay menga, o'tiring. Yo'q, mundoq tuzam turing, keling, o'tirib gaplashamiz, kelamiz. Ha, de, anaqa. Siz mehmonga keldingiz, qaq aktrisa. Men mehmonga keldim, qaq aktrisa. Boshlovchi meni oldimga kelib, "Davayte aktiv bo'lasiz, siz mandarinni talashasiz, men bermayman" dedi. "Bo'ldi, yes" dedim. "Davay" dedim, ko'rsatuv qiziqarli. Men boshlovchi bilan davay o'ynayapman. "Maniki, maniki, unaqa, unaqa." Ibi odam siz? "Nilufar opa, qo'tingizni qisayim, sen mandarinni to'lishimiz kerak" dedi. Shunda qarab taxlishib ketdi. Hayron qoldim. "A sen kimsan? Ko'rsatuv rejissyorimisan, redaktorimisan? Sen kimsan? Sen ham o'yna xuddi shunaqa menga o'xshab. Shu darajada aktiv bo'lganim uchun unga hech kim ahamiyat bermasdan, hamma menga ahamiyat bergani uchun yomon bo'lib qoldi" deb shunga shunaqa dedi. "Men sizdan kutmagan edim" desam, "Men ham sizdan kutmagan edim" dedi. "Bo'pti, kutmagan bo'lsang kutmagan" dedim. Kimsa ko'rsatuvda chiqib aytdi-ku, "Men yaxshi ko'raman sizni, Nilufar opa, lekin qilgan ishingizni ma'qul qilmayman, bir nima" dedi. Xullas, u uni ishi. Yaqinda mana internetda YouTube kanalda intervyu berdingiz, to'g'rimi? Har xil uyatsiz gaplar bo'ldi yo'da eshitdim, o'zim ham. Qanaqa gaplar? Endi gap ayta olmayman hozir. Haqidami? Xudo kesib tashlasin buni. Qilamiz. O'zingizga piar qilish uchun gapirdingizmi? Yo'q, normalni bu tema, normalni psixologiya, ginekologiya, nima yana nima logiyalar bor-ku, terminologiya. Bo'ldi, stop. Bo'ldi. Bu oddiy tema. Ketdik, xonaga chiqamiz. Aylanib ketdik. Kofe ichmaymiz, gaplashamiz. Svetlana o'chiramiz. Çünkü svetni ekonom qilish kerak. Boshqa joylarga ham svet yetib borish kerak, to'g'rimi? Xo'p. Ekonomlikda gap qotdi, voy. Ishi qulab qo'y. Tamkinni bostirib kelmasin, lazizga o'xshagan. Yo'q, hech kim bostirib kelmaydi, normalni hammasi. Men bilib olmaydi-ku, mana o'tiring mana. Keling, qatta yuqoriga chiqing. Doim 1-aprelda uyingizda, ya'ni uchastkangizda sumalik qilardingiz. Bu yil may kafeda qildingiz. Aytaman, bir xillik jonimga tegadi mana. Kafega pul to'ladingizmi? Yo'q, kafega pul to'langani yo'q. Kafe tanishimiz edi. U kafeni ko'p san'atkorlar bilishadi. Juda ko'pchilik borishadi. Mana hattoki o'sha kuni Zuhra Soliyeva, keyin Ahad Qayyum ular ham kelishgan. Biz tez-tez kelib turamiz deyish. Juda ko'p san'atkorlar, taniqli san'atkorlar juda ko'plar boradi. Menga ha, biz kafeni rahbari Bunyod ular bilan gaplashdik. Bemalol bajonidil dedilar. Ham iftorlik, ham savob, ham bayramona kayfiyat. Lekin kadrdan tashqari sizga alohida gapim bor, eslating, aynan shu kafe haqida. Hop. Bo'ldi, xatirdan chiqmasin. Xo'p, xo'p. De, kayfiyat ko'tariladi deyishdi-da, i chiroylikini o'tkazildi. Shu shunga bilasizmi, bir xilli nimaga doim uyda qilardim. Mana bu yil 10-yil bo'ldi. 10-yilda qilinganimda 7 yil qilinadi o'zi. Siz yana boshladingiz? Ha, yana boshladim, lekin bu ham 7 yil qilinadi, 15 yil unga qaralmaydi. Bunga ham men ahamiyat bermayman. O'z brendingizni rivojlantirmoqchimisiz? Unda darrov bizga murojaat qiling. Xarajatsiz harakat. Bu xillini yomon ko'raman. Bu yil sal o'zgarishroq bo'lsin deb, shuning uchun 10 yildan beri qotgan bo'lsam, mana bu yilgi sumalikni kafeda qilaylik dedim. Chunki kafeda qozonni, kafeni ko'chasini oldiga qo'yamiz dedim. O'zi ichkariga qo'ymoqchi edik, yo'q dedim, tashqariga qo'yamiz. O'tgan ketgan odamlar sumalikni aylantirishsin. O'tgan ketgan odamlarga tarqatib yuboramiz deb turib, shu har safar har yil qilganimda men sumalikni odamlar uchun qilaman. Kim yaxshi ko'rsa sumalikni bemalol shunda olib ketaveradi. Farqi yo'q, men u odamni taniyman, tanimayman, farqi yo'q. Nech yoshsiz? 18. Hech kim bilmasa kerak sizni. Hech kim bilmaydi, men uncha hammaga juda ham qiziq. Buni eri bormi degan savol. Oldinlari qarang, tutash taqdirlar chiqqanda onasi o'zini onasimi, Yulduz Hamidova deyishardi, sochi o'zinikimi derdi. Mana shunaqa savol ketma-ket ketardi. E, turmushga chiqqanmi degan savol. Eng ko'p savol. Sochi o'zinikimi, onasi Yulduz Hamidovami, erga tekkanmi, eri bormi? Endi hozir oradan vaqt o'tgandan keyin hozirgi paytdagi savol: yoshi nechida, eri bormi, ruxsat beradimi, yo'qmi? Ko'p narsaga-da. Mana savollar shu qoldi. No, yoshimni aytmayman. Nega?
Gelasın. Yok, barakası uçup gitmesin. Yok, şu barakası uçmuydu. Rating uçup gitmesin, onu dediğim. Uçmuydu, 36 yaşımda bana rating uçmuydu, bari kurtarıladı. Yok, ben yaşımda etmiyemem. Ama şu ozı aslında şuna kadar gap var, ayol kişiden yaş soruşmuydu deyilgen gap var. İyi. Doğru mu Nasibullah? Ne doğru? Doğru, doğru. Ben bir ibadet bir uğramam. Ana. Bilmalar. Nilüşka da sezen boyut bolada. Şoha'dan bolsun, şoha'dan bolsun. Şöyle çün Nilüfer var o. Şuan yokşiz bilesin. Yok. Saçız okşiydi. Şu kızı görmeyen mi? Saçız okşiydi. Aşılasını içken mi? Aşılalar yok adı. Şu kızı ovozuyam. Aşılasıyam. Fazı yok gitti fakat. Yüzünü görmeyen mi? Bana dizayner mandı var siz. Kimleriz dizaynlam o yüzümsüz? Kim dizayn gibi başka hemen birinde mi ki turkise kim ki turama? Şunda ben toyumuz kildi, ben daha çakada şunda. O fason şuna. Ha fason mı? Ben matral diye koyuyorum, söyledim şuna açıyorum ya mısın kildi turama? Kopunca koyunilerimde fason bir tamana açık bolade, ya arkası ya aldı ya yan tamana açık bolade. Madem kat turu sen açık bolis kere? Da. Hemen yani yapıp da şeyim boğulup kalemem. Boğulas mı? Neyi? Alergiyiz var mı? Alergiye mi? Prosto oz yok muydu? Asma var mı? Ham mana har xil kiyinish uslubi. Bir xilda mesela asma var de, boğulib qolish odamlar. Yo'q. Xo'p, paka yo'q asma. Xudoga shukr, paka sog' salomatman. Lekin kimgadir sportivni kiyim yoqadi, kimgadir o'zbekona lozim qo'yli yoqadi, kimgadir hijobli kiyim yoqadi, kimgadir ochiq sochli. Ham o'zgidobni yoqadi-da, to'g'rimi? Qulay, menga shunaqa qulay. Qiz farzand katta qilasiz. Qizingiz o'zingizga o'xshasa nima deysiz? Faqat olqishlayman. Olqishlab shukr qilaman. Da. Qizlarim o'zimga o'xshaydi ham. Navbatdagi savol sal qo'polroq. O'zim ham hozir ko'rib qoldim. YouTube'dan kelgan savollar-da bu. Bemalol. Siz psixotrop moddalar, alkogol ichimliklar iste'mol qiladi deyshti. Bunga nima deysiz? Endi degan odamni o'zidan so'rash kerak birinchi. Shunaqa haqiqatda ko'rganmi, yo'qmi meni? Qatladadir bir nimalar qilib yurganimni ko'rganmi yoki yo'qmi? Yaqinda qo'lingizda ichimli ko'rishganingiz, spirtli ichimlini qadah so'zni ko'targan ekansiz. O'sha videoingiz tarqalib ketibdi. Ha. Men qadah vino, konyak, vodka, spirtli ichimliklarni hamma ichsa kerak. Lekin spirtli ichimlikka kelganda men icha olmayman, o'zimga yoqmaydi. Ichsam ozgina, kamgina ichib qo'yishim mumkin. Anu kagor qon qilinadi, vinolarni ichish mumkin. No, ito uni ham xo'jayinim bilan uyda ichaman. Begina joylarda ichmayman. Lekin spirtli ichimlikka meni ko'tardingiz-ku. Anaqam to'g'ri kelmaydi, badanim to'g'ri badan emas, nima deydi? Yoqmaydi, meni o'zimga yoqmaydi, men icha olmayman. U Fanta edi-ku. Fantamdi. Fanta edi u bokal ichida. Sigaret chekasin? Yo'q. Nega? Sigaret ayol kishiga sigaret chekish, spirtli ichimlik ichish, og'zidan suv kirish, og'zidan har xil gaplar kelish, haqoratlash yoki ko'chaga chiqib baqir dotvoy qilish yarashmaydi ayol kishiga. Shu ishlarni qilmayman. Yarashmaydi chunki. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Navbatdagi savol. San'atdan qachon ketmoqchisiz? Hech qachon. Nega? Ketish natijasi yo'qmi? Chunmadi. Masalan, siz ishlayapsiz, qarang, kasbingiz bor, sohangiz bor, o'sha sohaga o'qigansiz yillar davomida, yutuqlarga erishdingiz, o'sha kasbingiz orqali tirikchilik qilyapsiz, ozmi, ko'pmi, o'sha kasbingiz orqali siz pensiyaga chiqasiz. Qaq etib men yillar davomida o'qiganman, bakalavr, magistr, aspiranturani de, kasbimni tashlab ketishim kerak. Nimaga? Yo'q, qachon ketish niyatingiz bor shou biznesda? Yo'q, men ketmayman. Ketishniyat. Bu mani kasbim, bu mani soham, umrimi oxirigacha shu sohada yuraman. Nimaga ketishim kerak? Bu soha menga omad olib kelyapti. Bu soha menga yutuqlar olib kelyapti. Azaldan tutash taqdirlar chiqib ketgandan beri. Shu institut bitirganimdan keyin o'sha televideniyada ishlagan paytimni o'zidan men kecha kunduz montajda o'tirardim, rejissurani ham qilganman, muharrirlikni ham qilganman. Bosh muharrir bo'lib ham ishladim orada. Shuning uchun bu meni soham, boshlovchi ham bo'lib ishladim, aktrisa. To'ylarda? To'ylarda boshlovchi, televiziyada boshlovchi bo'lib ishlaganman. Keyin anaqa aktrisalik borasida jurnalistika bilan hammasini men bitirganman. Qanaqa qilib tashlayman? Bu meni soham, bu meni kasbim. Aktrisalardan o'rtog'ingiz bormi? Aktrisalardan siz. Men aktrisa emasman ko'p. Voy, aktrisalik qilib yurganingizni ham ko'rdimmi? Qachon? Rolni o'ynab. A, xo'p, YouTube uchun bo'lsa ham. Aktrisalik emas, prosto vayntdi. Mayli, xo'p. Aktrisalardan hammani bir xil ko'raman. Yo'q, misolchi, yaqin dugoningiz bormi? Menda azaldan hayotimda umuman na aktrisa, na oddiy odam
kız ortağım yok, dükkanı yok. Ve kızlarım gəm şunu tavsiye qilaman. Sebabı? Sebabı kerekmez, şartamaz dükkanı. Şunçeki tanış ve hürmat yüzəsindən gəpləşib o sınıfdaş, kursdaş, ortaq bolışı mümkün. Lekin yakın dükkanı bo'lishga ruxsat bermayman. Qizlarimga ham, o'zimni ham boshimdan o'tgan yaqin dugona hayotimda bo'lmagan. Mani eng yaqin dugonam faqat onam bo'lganlar. Birinchi o'rinda onam, yolg'iz onam o'zi bo'lganlar yaqin dugona. Tak aktrisami, aktrisa emasmi? Umuman dugonalarim yo'q. Keyingi savolni berardim-u, lekin siz qani, yur. Ketdik. Uyinga. Etas şancho, yerda qalışamız. Hayron bo'lman. Yo, beravering. Men o'rganib qoldim. Любой negativ, anu bir nima, sen unaqa san, alfabet ABC'ni etadi-yu. Javob berib, o'sha ish qilasiz. To'xtang, etadi-yu. O'shandachi farqi yo'q menga. U gapirgan gapirib ketaveradi. Ish qilsangiz, mayli, men beraman savolni. Qilishingiz kerak o'sha. Kimdir otib olishim kerak? Yo'q, voy nimaga? O'zim kerak narsa u. Eting. Uy kaltini bu yoqqa cho'zing. Padarga qaling, meni nomiga o'tkazing. Mam siz kerak emas ekan, to'g'ri? Hozir qaytib yomoqchi. Bugundan kirib kirasiz, bugundan. Faqat javobmi? Padarga qilsangiz bo'ldi. Ahob, dokument forma tushirishimiz kerak. Bo'ldi, Lazizaga shu uyni sovg'a qilaman. Ketdik. Notariusga ketdik. Kaltim. Menga yoqdi, men o'zim remont o'zim to'rlayveraman. Mam siz kerak emas ekan. Lazizaga topshirdim bu uyni. Qarang, lekin bermasiz. Men kommentchilik etmasiz, urib tashladim masam. Notariusga telefon qilish kerak. Bo'ldi, ketdik. Unda tezroq shoshamiz, notariusga. Ketdik, davay, notariusga. Ay, qanday. Hello, Laziza Shokuz, yana siz bilan birga. Laziza Shokuz deb yozasiz, YouTube'ga kirasiz, podpisatsiyani bosasiz, like'larni bosib tashab, kino emas, ko'rsatuvlarni ko'rasiz. Ha, Laziza Shokuz, bu meni kanalim. Adashmadingiz.